Tayyor ya. Biza tayyor, hurmatli boshlovchi. Zo'rmi? Jamoa, birinchi raundga o'tamiz. G'ijduvondan kelgan savolni o'qiyman. 1 2 3. Dan keyin qaysi raqam keladi? Стоп, стоп! Bir, ikki, uchdan keyin nechi kelishini bilmaysizmi? Nechi bo'ladi? Yo'q, men 3 dan keyin pastdan uxlaganman-da, o'shani bilmayman. Qarang, bir, ikki, uch, to'rt tushundim. Bir, ikki, uchdan keyin nechi kelishini bilmaymizmi? Manimcha men yondashuv topdim. Bu mantiqiy savolda. 1 2 3 jonimda qolmadi kuch deydi-ku. Javob Munisa Rizayeva. Biza tayyor, hurmatli boshlovchi, tayyor biza. Xo'sh, javob tayyormi? Munisa Rizayeva. Ha, bundaymi? Bu miyalaringni ishlatmay oxiriga yig'ib-yig'ib nima qilmoqchisanlar? To'g'ri javobi, to'g'ri. Aytdim man sallaga, aytdimmi man sallaga? Nimani aytdingiz? Uchdan keyin uxlab qolibsiz, aytdingizmi? Ya, shunaqa variant keluvdi man o'sha. Ha, mayli, keyingi savolga qattiqroq to'lanamiz. Qani? Shofirkon, shofirkon. Kogonni o'qigim keladi. Savol. Alifbo bayramini hammang bilasanmi? Alifboda birinchi harf nima? Ha, tupik lekin, tupik. Buna qiyin savollar beryapti boshlovchi. Nima bilish mumkin? To'rt emasmi, to'rt? Ot harf deyapti, son demayapti. Uylanglar, uylanglar, uylang. Qe, qe, qemasmi dada? Qe son-ku. Qe. Son, ha? Ha, ha, ha. Buni qaranglar, taktika bu. Buni qaranglar, uxlab qolibdi bu. Ha? Sadulla to'nkaga boramiz, xato javob bersa ham bu aybdor. Javobimiz tayyor, Sadulla javob beradi. Sadullo. Sadullo. Va nihoyat to'g'ri. Qaysi? Ha? Qaysi? Shofirkon oling. Ha, va nihoyat. Zakovat sumkachasi keltirilsin. La la pa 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 pa. Chiq. O'zim olib kelaman. Mana olib keldim. Bu sumkani ichida bitta telefon bor. Hozir u telefon bilan sizlarni tanishtiraman. Bu telefonning batareykasi 8300 amper 3 kungacha yetadi. Agar ishlatmasang butun umr yetadi. Ekranlari suvdan, changdan himoyalangan. 2,5 metrdan tashlayotsang ham sinmaydi. PUBG, MUBG, to'dim, so'dim hech narsaga qotmaydi. Barmoqlaring qotishi mumkin. Qisqasi bu telefon qaysi telefon? Hey! Javob tayyor. Javob Honor X9D yangi avlod texnikasi. Buni qarang. Siz aytgan narsalarning hammasi aynan mana shu telefonga tegishli. Kamerachasini qarang. To'g'rimi? To'g'ri. Honor X9D hayotingizda siz bilan birga.